Bugun internetga kirsam, ayniqsa Facebookda O'zbekistonda bugundan aptekada dorilar retsept bilan faqat beriladi degan vahima ko'tarilibdi. Va shu sababli sizlarga Fransiyadagi retsept dorilar sistemasi haqida qisqagina aytib bermoqchiman. Fransiyada har bir fuqaroda, xoh u fransuz bo'lsin, xoh u chet ellik bo'lsin, Fransiyada o'sha PMJ, VNJ maqomiga ega bo'lsa, mana bunaqa kapital beriladi. Bu tibbiy sug'urta degani, bu tibbiy sug'urta kartochkangiz. Bu tibbiy sug'urtada ism, familiya, ma'lumotlaringiz, farzandingiz, voyaga yetmagan farzandingiz ham aynan sizni o'sha tibbiy sug'urta kartochkangizda bo'ladi. Ayni paytda men ishsizman, shu sababli menda tibbiy sug'urta 100%. Qanday bu belgilanadi? Agar daromadingiz bo'lmagan taqdirda, daromadingiz bo'lmaganligini haqida hujjatni topshirganingizdan keyin sizga 1 yilga bepul tibbiy sug'urta beriladi. Ya'ni qanday bu bepul? 100% sug'urta beriladi, lekin siz bu uchun pul to'lamaysiz. Ilgari ishlaganim sababli 130 евро sug'urta to'lardim. Buni mutuel komplementer deyishadi. Ya'ni дополнительная страховка, ya'ni qo'shimcha страховка. 60% davlat hisobiga, 40% mana shunday qo'shimcha sug'urta kompaniyalaridan olingan sug'urta hisobiga bo'ladi. Bu nimani beradi? Bu bilan biz terapevtdan, mahalliy vrachimizdan har qanday retseptni olib, u bilan borib bepul dori olishimiz mumkin. Bunga parasetamol ham, boshqasi ham kiradi. Masalan, retseptsiz borsak, parasetamolda deylik 3 евро, 2 евро taxminiy aytyapman, chunki parasetamol olmay qo'yganman. O'shanga olsangiz, retsept bilan borganingizda bu 100% bepul bo'ladi. Shuningdek, insulin deysizmi, davleniya dorilarimi hammasi o'sha sug'urta tizimida bo'lganingiz uchun sizga bepul beriladi. Qo'shimcha страховка kompaniyangiz bo'lgan taqdirda, qo'shimcha страховка kompaniyangiz qaysidir foizni to'laydi. Ba'zi joylarda masalan qoplamaganda o'zingiz naqd to'lagan taqdiringizda yoki bank kartangiz orqali to'laganingizda keyinchalik sug'urta kompaniyasi, qo'shimcha sug'urta kompaniyasi qaytaradi. Ayni paytda bizda 100%lik tibbiy sug'urta bo'lgani uchun bizda qo'shimcha sug'urta yo'q, shu uchun hech qayerda biz 1 so'm pul to'lamaymiz. Bunga yana nima kiradi? Bunga hamma MRT, UZI, qanday muolaja bo'lsa hammasi kiradi. Shifoxonada yotib qolsangiz ham, u ham bunga kiradi 100%. Faqat ovqat tizimi bunga kirmaydi, ovqat uchun alohida to'lanadi. Agar siz deylik o'sha daromadingiz yillik daromad hisoblanadi bunda. Soliqqa to'ldirilgan deklaratsiyangiz bo'yicha naqa qilinadi, topshiriladi. Lekin masalan, hozir siz deylik sayyohsiz yoki sayyohmasiz, masalan, oddiy Fransiyada yashaydigan fuqaro sifatida aptekaga borsangiz, deylik grippga qarshi qanaqadir siroplar, parasetamol, albatta yoshini so'raydi, farzandingiz uchun bo'lsa, agar kattalar uchun bo'lsa o'sha maxsus siroplar bor, boshqasi bor, uni bemalol sotib olishingiz mumkin. Retseptsiz dorilar ro'yxati bor, retseptlik dorilar ro'yxati bor. Bu qisqacha Fransiyadagi tibbiy sug'urta tizimi haqida. Shu uchun biroz tushunmadim vahimani. Chunki Fransiyada bu hammasi elementarna yo'lga qo'yilgan. Siz to'laysiz straxovkani, siz dori olasiz. Hatto bu straxovka mana shu sistemasi doktor qabuliga kirganimizda o'sha straxovka sistemasi to'laydi. Siz naqd pul to'lagan taqdiringizda o'sha aytgan qo'shimcha straxovka sistemasi sizga 1-2 haftada pulingizni qaytarib beradi. Masalan, shunday bo'lgan, ishlagan paytim deylik terapevt qabuliga kirganimizda u 30 евро turgan bo'lsa, o'shani 22 evrosini davlat to'lagani uchun 8 evrosini men naqd to'laganman kartam orqali. 2 haftadan keyin qo'shimcha страховка kompaniyam o'sha pulda 8 evroni meni shotimga qaytarib bergan. Ya'ni
qo'shimcha strafovkam bo'lgani sababli 100% bepul bo'lgan hamma narsa. Oyiga qo'shimcha strafovkaga 130 yevro to'laganman xolos. Strafovka sistemasi juda bir ajoyib sistema yo'lga qo'yilgan deb o'ylayman. 10 yil oldin kelganimda masalan strafovka uchun u payt yolg'iz bo'lganim uchun masalan 50 yevro to'lagan bo'lsam, keyin farzandim tug'ildi, unga qo'shimcha 10 yevro qo'shildi. Shunday qilib sekin-sekin yosh o'tgan sayin strafovka narxi ham, sug'urta narxi ham oshib boraveradi. O'ylaymanki bu qaysidir ma'noda yaxshi, lekin bunday olganingizda masalan 60 yoshdan oshganingizdan so'ng qo'shnilarim bor, 60 yoshdan oshgan choli kampir strafovkasi uchun 300 yevro to'laydi. Chunki ularning pensiyasi katta. Pensiyasi minimal bo'lganda ularga 100% bepul bo'lardi, lekin o'sha pensiyasi 2 kishiga hisoblanganda ularning pensiyasi katta bo'lgani uchun aynan shu uchun ham ular qo'shimcha strafovka olib oyiga 300 yevro to'lashadi ikkalasiga. Bu qisqacha.